Asıl Medya .net takdim etti. Selamatlık dileyme, Yunker Platov. Bizga Aleksandr Vasilyevich Suvorov kerak. İmperator hazratlardan tezkor xabar bor. Aleksandr Vasilyevich bezovta qilishmasin degan. Hisobda adashib ketishi mumkin. Xayr, salomat bo'ling. Yo, tushunmadim. 217, 218, 219, 220. Xo'sh, ketishdimi? Yo'q, qaysi Aleksandr Vasilyevich? Ketishmayapti. Demak, zarur ishga o'xshaydi. Burguchsa, qabul qilaman. Xo'p. Shunday bo'la qolsin. Ular ishga kelgan Platov. Omadingiz keldi. Kiraveringlar. Ehtiyat bo'linglar, ehtiyat bo'ling. Fligel adjutant general mayor Talbushin, Aleksandr Vasilyevich, podshoga va vatanga xizmatni davom ettirishingiz uchun sizni Sankt-Peterburgga eltib qo'yish bo'yicha shoshilinch ko'rsatma oldim. Imperator Pavelni tabarruk farmoniga binoan, mening urushlarim yakuniga yetgan va mening g'alabalarim endi hech kimga kerak emas, bu sizga ma'lum bo'lsa kerak. Xuddi shunday. Aleksandr Vasilyevich, sizni sog'indik. O'qib ko'raylik-chi. Qadrli. Qadrli Aleksandr Vasilyevich. Buni qaraya. Suvorov sarguzashtlari. Ipoqchilar qo'shini Italiyaga kirishdi. Imperator Suvorovga yordam uchun minnatdorlik bildirdi. Grishka, savdogar Pshenitsinga ta'zim va salomimizni yetkazib qo'y. Yetkazib qo'yaman, yetkazib qo'yaman. Xo'jayining bizni eng yaxshi mijozimiz. Suvorov qo'mondonligidagi ipoqchilar qo'shini Italiyaga kirishdi. Ha? Qo'y. Kech qolyapman. Chut yonuma. Açko! Kale, bırakın! Yürsenkçi, bol! Buldu, John var, tinçlen, tinçlen. Buldu. Ana? Kolelikçi? Hoş, ne mi boraken? Ah, bana ne mi halak bir yaptı? Ayliz, yardımın tekdi, minnettar ben. Savda arasalar ki, ucuda zarurdu. İçine şoka bolsa gerek. Kale çık. Yetti, çok canım var. Bu ise juda tez yugurup geliyordu da. İmperator Suvorovga yardım uçun minnettarlığı bildirdi. Hayır, çetra atırınlar. Oho. Ha. Bana bunası juda yam zor. Adı canlı yokşaydı ya. Rahmet. Merhamet. Ehtiyot bo'l. Yo'ldan qoch. Bu nimasi? Hayroman, nima ekan bu? Ko'zingga qarasang bo'lmaydimi? Sizga har doim kerakmi, xonimcha? Ha, rahmat. Bu senga. Rahmat. Sen ham ishla. Ha. Katta rahmat. Grisha. Bugun sen bilan faqat yarim soat sayr qilamiz. Dadam tushlikda uyda bo'lishimni buyurgan. Farqi yo'q. Sofya Dmitrievna siz bilan o'tkazadigan har bir daqiqam quvonchli. Avstraliyalik itfoqchilar Suvorovdan hayratda.
Hamaning og'zida Suvorov. Ha, u haqiqiy qahramon. Ayniqsa men uchun. Qahramon bo'lish mazza bo'lsa kerak-a? Qahramon bo'lsang bilib olasan. Menmi? Rahmingiz kelsin, Sofya Dmitriyevna. Men dadangizning xizmatkoriman-ku. Oddiy ot boqarman xolos. Suvorov bo'lish men uchun qo'l yetmas orzu. U buni ustiga graf. Hech narsani tushunmaysan, Grisha. Qahramon uchun unvon muhim emas. Nima muhim unda? Muhabbat, Grisha. Muhabbat? Albatta. Agar muhabbat kuch bersa, har qanday odam qahramon bo'lishi mumkin. Men ochiq gapiraman. Sizning pulingiz va mening nasabim mustahkam oila qurish uchun eng yaxshi asos hisoblanadi. Voy, Safiyaning ko'nglini so'rasak bo'lardi. Bola onasi, qachon to'y qilamiz? To'yni shafoat bayrami oldidan qilamiz. Mehmon kelib chekili. Gerbli ekan, graflardan. Shu yerda tur. Jim, oliy nasab xonadonga qarindosh bo'lamiz. Qizimiz grafiniya bo'ladi. Keyin o'zimizga ham dvoryanlik unvonini olsak bo'ladi. Butun savdogarlar gildiyasi hisobidan yorli bo'ladi. Tasavvur qil, grafiniya Sofiya Vladikina. Jaranglashini qara. Jaranglamaydi. Mendan so'ramay. Erga beryapsizlarmi? Mana kelin ham keldi. Kelin? Hech qachon. Shafoat bayramida ham, milodda ham, yangi yilda ham to'y bo'lmaydi. Unvonchi, gildiyachi. Bo'lmasa, gildiyangizni erga bering. Men esa o'z taqdirimni o'zim hal qilmoqchiman. O'zim! Menimcha kelin sarkashroq ekan. Bizni ma'zur tutasiz, xonim. Sofiya Dmitriyevnaning sho'xligi vaqtinchalik hodisa deb umid qilaman. To'y shafoat bayramida bo'ladi, shundan kech qolmasin. Yaxshi ish bo'lmayapti-da. Jabol onasi, aslo xavotir olmang. Sizlarni ertaga tushlikda kutamiz. Bir yo'la to'y sepa ro'yxatini ham kelishib olamiz. Cho! Yaramas qizaloq. Mendan ko'radi hali. Ertaga Petyajon. Yana odamga o'xshab tushlik qilamiz. Uch xil ovqat yeymiz. Juda yaxshida, oyijon. Grisha, senmisan? Menman, Sofiya Dmitriyevna. Endi nima qilaman? Shafoat bayramigacha erkin yashayman, xolos. Uch oy. Men xalok bo'ldim, Grisha. Sofiya! Grisha. Otangni butun dunyo oldida sharmanda qilmoqchi bo'ldingmi? Toy bo'ladi. Hech qachon. Qizaloqim. Piotr Vladikin yaxshi odam. Oliy nasab inson. Rusli qadimiy dvoryan urug'idan. Shajarasi bor, nasllik toyga o'xshaydi. Senga yomonlik istamayman-ku. Menga yaxshisini ham, yomonini ham, ozg'ini-yu, semizini ham topib ovorib bo'lmanglar. Kimga erga tegishimni o'zim hal qilaman, dadajon. Sonya. Ko'rdingmi, senga shunday xotin tushganda nima qilgan bo'larding, a? Men uni sevgan bo'lardim.
счастье не выразить словами, как музыка на сердце, она во мне звучит. Мы смотрим друг на друга влюбленными глазами, и этот взгляд безмолвный о многом говорит. Пусть далеко, где-то там мечта, пусть нелегко нам с тобой. Пойдем хоть на край земли, но есть на свете чудо, друг друга мы нашли. Biz qochib ketamiz. Oy jon, sekinroq. Oy, Pyotr Andreyevich. Ladiginlar-ku. Tunyarmida ularga nima kerak ekan? Grafinya? Ochinglar. Bu juda shoshilinch. Uyga marhamat. Kiring, kiring, tezroq kiring. Pyotr Vladikin zudlik bilan Aleksandr Vasilyevich Suvorovni ixtiyoriga harbiy xizmatni o'tash uchun Shimoliy Italiyadagi rus armiyasi qarorgohiga yetib borishi talab etiladi. Qoyire. Shunchalik uzoqqa borish kerakmi? Qancha uzoqligini nima farqi bor? Axir bu urush, tushunyapsizmi, urush? Men vatanimni sevaman, lekin urushga ko'nglim yo'q meni. Eng muhimi, kelishuvimiz nima bo'ladi? To'ppa to'g'ri. Mazkur inqirozli vaziyatda keskin choralarni ko'rishimiz zarur. Grisha, orqangga qayt, qafasni olmabsan. Ha, chiqyapman. Bechora bolaginam. Endi nima bo'ladi? Mansab narvonlaridan tez chiqib borayotgan bir paytda. Narvon! Narvon! Oye! Bizga xiyonat qilishibdi. Ha, mana, ushlab oldim. Ha, qocha olmaysiz. Isha! Qo'ynimda ilon asragan ekanman-da. Ey! Ay! Xiyonat, ilon. Qochib ketmoqchi bo'ldingmi? Hali shunaqami? Kichkina olda, xonangga daf bo'l. Sen esa, yaramas bola. Kechiras, menga xiyonat qilmoqchi bo'ldingmi? Sen bilan hali hisoblashamiz. Bora bilib kel.
Grisha naxorida xabar ol. Qizimni sharmanda qilishingga yo'l qo'ymayman. Sen oxiri xizmatkorsan-ku, choyingni bilmay qoldingmi? Darhol bas qiling. Bu bizning uslub emas. Piotr, nima? Graf bo'ladimi? Albatta. Yosh graf bo'ladi. Hale, hop! Grafning chehrasi aqlli bo'lishi kerak. Oy. 2:12. 4:18. Tekslan, saflan. Gapdan tekst tush kerak. Oyog'ing doim quruq bo'lsin. Mana o'qigin. Qo'y ekan tekra. Ko'rgan ko'z qamashadi. Oyi, uni o'ldirishadi. Seni o'ldirishmasa bo'ldi-da. Shunday qilib graf, poshsho va vatan uchun joningizni tikishga rozimisiz? Albatta. Juda yaxshi-da. Darhol yo'lga tushasan. Suvorov kutyapti seni. Nima bo'lyapti o'zi? Grisha. Nega u zobitlik kiyimini kiyib olgan? Bulbuljon, uni qayerga jo'natishyapti? Urushgami? Voy o'lmasam. Axir men. Familiyamizni sharmanda qilma. Qahramon de, xalos bo'l. Bardan bo'l, Sonya. Qandayligini bilmayman, lekin albatta seni olib ketaman. Bilib qo'y, Prokofi. Biror nega og'zingdan gullab qo'ysang, hech kimga aytmayman, qasam ichaman. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Men ham uni yaxshi ko'raman. Ana jonivor, qolg'a bor. Askarlar, mo'ljalga ol. O't, och. Qani, nishonga ol. Yana bir marta o't, och. O'ng flangni mudofaaga hozirlang. Qurollarni o't ochishga tayyorlang. O't och. Olg'a! Hujumga! Nima? Nima bo'ldi? Ah! Ah! Ah!
Hücumge yiğitler, Fransızlar vay vay ile kalırsak. Hayli zat alileri. Nima dedin Yefim? Ha, Fransızlarını saçıp taşladı. Ama sen usulün tüfeyli. Mening usulim? Tirikmisan kahraman? Menimcha ha. Ha? Menimcha ha emas. Eshitdinglarmi? Hazilkash bola ekan. Kimsan? Mana hujjatlar. Kimning hujjatlari? Petrov Vladikin. Sen kimsan? O'shaman. Eshitdinglarmi? O'shaman deydi. Juda hazilkash ekan. Qani, pisht bu yerdan. Araba bilan jangga kirdingmi? Barakalla yigitcha. Barakalla. Qahramon Pyotr Vladikinga olqishlar bo'lsin. Штык молодец, но солдату ведь честь. Если сноровка у парня есть, если усвоил солдат на пять, великую науку побеждать. Храбрый боец, невредимый цел, если в бою он орлом взлетел. Крылья атаки его несли, и буй-гури ночи. Всего лишь миг решает бой, победа враг лови. На острие передовой суворого орлы. Мадур Париж на этот раз еще пожар, а после мы пойдем домой. Адьё, аллилуйя. Тяжко тебе до конца держись, с ленью своей, как с врагом борись. Будет тебе в этом помогать великая наука побеждать. Где шел олень, там солдат пройдет. Вера в успех города берет. Скорость важна, а поспешность нет. Необходим маневр для побед. Всего лишь миг решает бой. Победа враг войны. На острие передовой Суворова орлы. Бонжур, Париж, на этот раз Соскок еще пожар, а после мы пойдем домой. Адьё, аревуар! Qarshi emasmisizlar, biroz musiqa mashq qilsam? Sevgilimni sog'indim. Vladikin, sizni ham qallig'ingiz bormi? Albatta. Ya'ni yo'q. Aytmoqchi edimki, bilmayman. Yo'q, Vladikin. Bunaqasi ketmaydi. Qallig'i yo'q askar go'yoki yarim jon bo'ladi. Kim uchun qahramonlik qilinadi? Kimni deb dushman ustidan g'olib chiqiladi? Kimni deb uyga qaytiladi? Muhabbat tog'larni ag'daradi, Vladikin tog'larni. Qahramon uchun unvon muhim emas. Nima muhim? Muhabbat, Grisha. Muhabbat? Albatta. Agar muhabbat kuch bersa, har qanday odam qahramon bo'lishi mumkin. Qoyil. Mana janoblar, bilib ham oldik. Grafimiz rostdan ham oshiq bo'lgan ekan. Barakalla. Qoyil. Graf, ishonchingiz komilmi? Yo'q.
Şerdeki yiğit. Safiya, Asisam, Mirfat. Vay, yok. Piotr, benim ritsarım, aman mı sen? Şanım, çil buldu. Adamlar keçkuni uyda otursa bo'lmas mekan. Ha. Qorovulni chaqir. Demak, janob Vayroter, rejaga binoan harakat qilamiz, charchatib adashtiramiz. Ha, general Massena. Bu bizning tog'. Ruslar bu yerda o'ta olishmaydi. Omad yor bo'lsin. Sen Gotarda uchrashguncha. Sizga ham omad, general Vayroter. Dushmaningiz bo'lishini istamasdim. Salom senga sehrli qush. Barakalla go'zalim. Bizni buyuk ishlar kutmoqda. Ortimdan. Do'stlar, men Suvorovga muhim xabar keltirdim. Bir daqiqa ham tinchlik yo'q. Nima gap? Feld Marshal. Nima keltirdingiz? Avstriya imperatoridan-ku. Juda qiziq. Qanday pastgashlik. Aziz do'stim, Avstriya o'z yerlarini qaytarib oldi va o'z chegaralariga kirdi. Minnatdorligimizning cheki yo'q. G'alaba munosabati bilan Avstriya qo'shinlari qishki qarorgohiga qaytadi. Sizlar ittifoqchilik urushini sharaf bilan ado etdingiz. Endi urushingiz tugadi, uyga qaytishingiz mumkin. Shvetsariya yerlarida dushman bilan yakkama-yakka qolgan general Rimskiy-Korsakov va uning armiyasining fojiali taqdiri munosabati bilan chuqur afsusda man. Meni ajoyib. Qahvaning ko'pi zarar. Oqlam, otach. Aleksandr Mikhailovich, falokat! Nega bunaqa baqiryapsan, azizim? Avstriyaliklar ketishyapti. Qayoqqa? Uyga. Uyga? Fransuzlar soni yanada ko'paymoqda. Bu yerda qolish aqlsizlik. Qo'rqma, Aleksandr Vasilyevich aytganidek, biz jangchimiz. Xudo biz bilan. Açık kahvayamız bilen elbette. Yanab Beyrotter, Fransızlar uşbu manyavur üçün Avstriyaliklerge kança altın berişkenini bilişini isterdim. Avstriyalikler ahir geçi uruşke tayyar emez. Ularını doğru düşünüş gerek. Ama men bunu makkullamayman. İmperator Frans bir hakikatini unutdu. Ozin halak bolsan ham dostinge yordam berdi degen. Biz Parijga bormaymiz. Biz Shvetsariya yerlariga kirib, do'stlarimizga yordam beramiz. Tezkorlik g'alabaning eng yaqin hamrohi. Mana Alp tog'lari orqali o'tish rejasi. Mana bu yerdan chiqamiz, shimol tomon harakatlanamiz. Shimolda esa Rimskiy-Korsakov qamalda. Uning armiyasini ozod qilamiz. Keyin esa Parijga kirib o'tsak ham bo'ladi. Janob zobitlar, tanishing janob Vayroter. Imperator vakili va adashmasam ittifoqchimiz. Imperator Frans sizlarga yordam berishimni mendan shaxsan iltimos qildi. Men bu tog'larni, har bir soqmoq va har bir g'orni yaxshi bilaman. Juda yaxshi. Unda tog' yo'llari razvedkasini sizga topshiraman. O'zingizga yordam chiqilib, haliga yangi bolan ismi nima edi? Y
Yunker Vladikin. Yunker Vladikin. Yunker Vladikin. Graf Suvorov huzuriga chaqirishadi. Yaxshi, voy, xo'p bo'ladi. Yunker Vladikin. Nega ushlanib qoldingiz? Bilishni istardim, Graf Vladikin. Xo'sh. Aybdorman, Aleksandr Vasilich. Baytalingizni old o'ng oyog'i osayotgan ekan. Endi oqsamayapti. Qiziq. Janob Veyroterga yordamchi bo'lasan, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Xo'sh. Yunker. Yag'an musiqasini chalinglar, Shvetsariyaga yurish qilamiz. Nega salqin tushdim? Og'aynilar, avval o'zimizdikilarga yordam beramiz, keyin Parijga boramiz. Ana bu tepalikdan o'tsak bo'ldi. Negadir Graf Vladikin, yurish turishingiz harbiyga o'xshamaydi. Tan olaman, janob Veyroter. Harbiy safda ko'p yurmaganman. Shunga shundaymi? Asosan xo'jayinimning turli topshiriqlarini bajarganman. Xo'jayinni? Kechirasiz, feldmarshalni. Jim, Jim, tinchlan, qadirdonim. Eshitishimga qaraganda, podsho Pavel I zobitlarni terib qo'yib, soatlab paradlar namoyishini tomosha qilar ekan. Nahotki rus zobiti qanday qilich o'ynatishini tomosha qilishimdan mahrum etsangiz. Qorong'i tushyapti. Adashib ketishim mumkin, janob Veyroter. Adashib deysizmi? Запас и не знать преград.
fasen rasjon, tre shaga vperyod. I mig prasapas, i ne znat pregrad. Ana oyaqa qarang. Bular fransuzlar. Nima qilish kerak? Suvorovni ogohlantirishimiz shart. Şenski folka derhal alga bassın. Yok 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 yok! Toplarda ortga o'g'ring. O't och. Hujumga! Suvorov. Aleksandr Vasilich, kechiring. Ulgurmadim. Ogohlantirish uchun shoshib yugurgandim. Pistirma borligi haqida. Shoshibsan u ulgurmabsan-da. Vladikin. O'rgildim sendek razvedkachidan. Aleksandr Vasilich. Uyqun kelmayaptimi? Xuddi shunday. Meni ham uyqum kelmayapti. Ana u qoyalikni ko'ryapsan? Yur, aylanib kelamiz. Sen nega turib qolding? Grenadyorlar-chi? Barakalla, yigitcham. Artilleriya bo'lsa-chi? Bu hazilkash ey. Mana buni chalib bera olasanmi? O'zing bo'lsang ham do'stingga yordam berna. Yaxshi. Menga yot. Rimski Korskovni qamaldan ozod qilishimiz oson kechmaydi. Dushman juda ayyor. Shu bois bu ayyor dushmanga u kutmagan tarafdan yaqinlashishimiz lozim. Juda sirpanchiq ekan. Umuman yurib bo'lmaydi. Yurib bo'lmaydimi? Yurish shartmi? Topshiriq mana bu yerdan ana bu yerga o'tishdan iborat-ku. To'siqlarni yordamga aylantirish kerak. Sirpanchiq bo'lsa sirpanib o't. Qo'rqinchlik-ku.
Korkuvunu esdan çıkar onda. Korkuvunu hem esdan çıkarıp olarken mi? Bu şart. Çünkü düşman gelişinin kütmeken yol iki mertte kıskarak, yedi mertte hafirak. Lekin biz bu yoldan yedi mertte tezrak otamız. Merakara. Artımdan uladıyken. Eh! Artta kale yapsız. Artta kale yapsız Graf. Özbekçe filmler ve seriallar makonu. Asıl media.net. Hemen selam geldin kadırdanım. Hoş. Şimdi başka korkmayacağım mı? Korkmayayım mı? Cüde yakışında. Korsakov'nu kutkarıp Paris'e yol alamaz. Saflan! Saflan! Janob Verotor. Sizni razvedkaga jo'natgandim shekilli. Aybdorman, Feldmarshal. Men fransuzlarning qurshovida qolib ketdim. Biroq tirik qolib, qurshovdan chiqishga muvaffaq bo'ldim. Nahotki. Haqqingni ol, Rus Ivan. Nega darrov Ivan deyishadi? Oyim menga o'zi istagan ismni qo'ygan. Nima qilish kerak shunga? Ayo, shu yerda yotataman. Aleksandr Vasilich, fransuzlar yomg'irdek o'q yog'dirishyapti. Bu yerdan o'tib bo'lmaydi. Shunaqami hali? Janob zobitlar, shu yerda O'zarin g'oridan 300 qadam narida o'sha la'nati ko'prik joylashgan. Bu ko'prik aslida sun'iy arka. Daryo ustida 75 fut balandlikda azob bilan barpo etilgan. Daryo bu joyda ko'pirib quturib toshdan toshga urilib oqadi va ko'prik ostidagi chuqur o'pqonga tushib ketadi. Juda ham chuqur. Xo'sh, g'aloyib bahodirlar. Tog'dan oshib o'tamizmi? Kim tavakkal qilib ko'radi? Menga ruxsat bering, Aleksandr Vasilich. Oy, Yunker, nega yalpayib o'tirib olding? Ish ko'p hali. Aha, qani hujumga. Ha, qo'lga tushdinglarmi? Voy, futur. La'nat meni Ivan deganmiding? Bol, bol. Bola qol, chetga surib ol. Bol, bola qol, bol, chetga surib ol. Boshlandi. Ey xudoyim, bular odam emas.
o'ng, sol, o'ng, sol, qadam, bos. Safni ushlaylar. Qo'chamiz, qo'chdik. Har qalib ketmaymiz, saf buzilmasin. Qo'ch, qo'ch, qo'ch. Hay! Meni generalim. O'toch. O'toch. Olg'ala chinlar, hujumga! Olg'a! Ko'prikka yigitlar, nayzalar bilan! Olg'a! Hech qisi yo'q, hech qisi yo'q. Uyning taxtasini buzib olinglar. To'plarni ishdan chiqarish kerak. Barakalla, Graf. Yaşa var, Vladikin. Ha, Yunker. Sen için suvenir var. Koy ses, çi. Canav ver otur. Graf? Yok ki graf emas. Mana gap nimada. Hoş o'zingiz tan olasiz mi? Yok ki Suvorovga xabar qilaymi? Ah. Men haligi. Albatta graf emas. Ha? Mana Grisha ham keldi. Sen Browning nomidan ish tutgansan tan ol. Men Grishaman. Savdogar Pshenitsinning xizmatkoriman. Nega urushga kelding? Men yordam uchun, agar xizmatni uddalasam, Suvorovga yordam beraman deb o'ylovdim. Xato qilgan ekanman. Xatoni kechirishadi, yolg'onni esa kechirishmaydi. Bu qilmishing uchun seni nima kutyapti bilasanmi? Men nima qilay unda? Omading chopdi, bu haqda faqat men bilib qoldim. Javob yagona, qochish kerak. Qayoqqa? Boshi yoqqan tomonga. Aslo ortga surma. Ey to'xta. Endi u yoqqa mumkin emas. Bu yoqqa yur. Shunisi xavfsizroq. Harbiy kiyimni ham qoldir. Seniki emas baribir.
qolganini o'zim hal qilaman. Mana qahramon Pyotr Vladikin ham yo'q endi. Söz bergen ben. Savdogarın sözü taştanam katta oladı. Bıladı ikinge türmüşge çıkmasan, manastirge rahvalikge bir varaman. Sevmeyenimge türmüşge çıkkandan kora, manastir yakşı. Tuayge tayargarlık kor. Tamam ve salam. Hey. Shunday qilib general, g'alabani nishonlasangiz bo'ladi. Ha, beri o'tirko. Meni urinishlarim oqibatida Suvorov shimolga emas, g'arbga yuradi va ertaga Lutsin ko'liga taqalib qoladi. Ko'l bo'yida yo'l yo'qligini tushunadi, sharq tomonga o'ta olmasligini tushunib, burun bo'ylab harakatlanib Muten vodiysiga o'tadi. Uni shu yerda kutib olasizlar. Muten vodiysi. Uni har ikki qanotidan hujum qilasizlar va shu bilan uning Shvetsariya yurishi nihoyasiga yetadi. Siz shaytonni o'zisiz. Bu juda yorona reja, lekin siz bir narsani inobatga olmayapsiz bunga o'xshash holatlarda. U hatto bundan samarasiz vaziyatlarda ham suvori foydali qarorga kelgan. Buni yaxshi bilaman. Ha, u yashin tezligidagi hujum bo'yicha daho, uning qo'shinlari esa jangovar itlar kabi tayyorgarlik ko'rgan. Biroq vodiyda sizlarda 3 karra ko'proq ustunlik bo'ladi va siz 2 qanotdan baravar zarba bera olasizlar. Men Fransiya uchun to'tganman. Sotqan. Otilar, ahmoqlar! Tepada kimdir bor!
Zorga qochib qutildik. Hozir men ketishim kerak. Albatta Suvorovni ogohlantirishim shart. Suvorovni? Rus harbiy qo'mondonimi? Ha. Muten vodiysi va Rostok tog' tizmasi. Bu qayerda? Rostokmi? Ana u yoqda. Ha. Tushunarli. To'xta. Buni ol. Rahmat, do'stlarim. Xo'sh, Feld Marshal. Keyingi qadamimiz nimadan iborat? Mening keyingi qadamim shimol tomon harakatlanishdan iborat. Buni aslo maslahat bermayman. Men g'arbga, Lutern ko'li tomon yurishni tavsiya qilaman. Bu manevr bizga nega kerakligini bilishni istardim, janob Veyrotter. Bu nima? Mening adjutantim Vladikin xoyin va Fransiyaning josusi bo'lib chiqdi, janob feldmarshal. U bu yerdan shimolga chiqadigan aylanma yo'llar tasvirlangan barcha xaritalarimni o'g'irlab ketdi. Endi bu ma'lumotlar fransuzlar qo'lida. Bu yo'nalishdan borish xavfli endi. Toch. Juda yaxshi. Ajoyib. Beqiyos. Nima meni ko'proq asabiylashtiryapti? Bilmayman, uni taslim bo'lish istagi yo'qligimi yoki qahvani termalarcha yaxshi ko'rishimi. Hech bo'lmasa finjonni sindiringlar. Bu oxirgisi deb umid qilaman. Aleksandr Mikhailovich, xabar keldi. Suvorov shayton ko'prikdan o'tdi. Yordam kuchlari juda yaqin kelib qoldi. Tezroq kelishsa yaxshi bo'lardi. Chunki finjonlarim deyarli qolmadi. Oh, xudoyim. Qiziq, bu yerda hech qanday yo'l yo'q-ku. Mana buni xiyonat desa bo'ladi. Veyrotter qani? Qidirishyapti, zot oliylari. Aleksandr Vasilyevich,
Ko'l atrofida yo'l yo'q. Balki vodiyga o'tarmiz. Bu yoqqa yo'l ochiq. Mana shu meni ikkilantiryapti-da. Ortga qayta olmaymiz-ku. Ağaylar. Yigitler. Ha yigitler. Arkaya kaytış. Ruhu düşkenler için. Aldınge ise yol fakat Alp tağları arkayı. O şey adı bizden şeref ve şanımız kötü yaptı. Biz elbette galip çıkamız. Bizge büyük Alp tağları mağlup buladı. Alga bürgütlerim. Majburman. Albatta o'tvorishim shart. O'tvorishim shart. Qanday sizlar? Yigitlar. Harbiyamiz. Hech qachon mag'lub bo'lmaydi. Düşman, sen kelişini kütmegen yol, iki mertte kıskarak, yetti mertte hafliyrak, lekin biz bu yoldan yetti mertte tezrak odamız. Ah!
Fransuzlar. İyi, qalbaki Pyotr, haliyam tirikmisan? Nega Rossiyada birovning nomini o'g'irlashni buncha yaxshi ko'rishadi? Siz sotqin va xoinsiz, Beyrotar. General Massena. Mana bu itvachcha meni sotdi rus adyutantim. Tan olishim kerakki, sensiz ishim oson kechmasdi. Seni xoinliging qariyani shunchalik hayratlantirdiki, qarmog'imni osongina yutib yubordi. Itvachchangiz tishlayman deyapti. Meni generalim, ruslar vodiga borishmadi. Ular Rostovdan o'tishyapti. Ular deyarli tepamizda. Siz ahmoqsiz, Beyrotar. Siz Suvorov bu yoqqa vodiyga yurishga kafolat bergandingiz. Hali ham uni to'xtatish imkoniyati mavjud. Yana qanday imkoniyat? Odam faqat manavi yo'l orqali tushsa bo'ladi. Biz pastga to'plarni joylashtirib, ularni zarba bilan kutib olamiz. Barcha divizionlarni qo'mondonlari oldimga kirsa. Tushunmadim. Mana buni nima qilamiz? Kapralga topshiramiz. Menga bir narsani va'da ber. Sofiyaga ayt. Men uni yaxshi ko'raman. Afsus, buni o'zim aytishga ulgurmadim. Va'da ber. Endi esa askarlarimizni qutqarish kerak. Nima? Qaru! Ha! Voy! Bu axir bizning. Bu signal-ku. Bu vladi ekan. O xayr emas. Bu vladi ekan bizni ogohlantiryapti. Demak, yurishni davom ettirish mumkin. Oldimizda pistirma bor. Aleksandr Vasilich, pastda fransuzlar to'plarini tizishmoqda. Qanotlar himoyalanmagan. Ular bizni aylanib o'tishmoqchi. Yon qanotdan zarba beramiz. Burgutlarim, olg'a! Hujumga! Ortumdan! Men senga ketishga imkon berdim. Uyingga qaytib tirik qolishing mumkin edi. Yo'q! Sen hammasini rasvo qilding. Tentak pulvachcha. Siz janob Verotar, xoin va ablahsiz. Buning ustiga qo'rqoq ekansiz. Ha, bo'ldi bas. Tomosha tugadi. Endi sen o'lasan. Ko'ramiz kim o'lar ekan.
Bulbulcan. Aleksandr Mikhailovich, bunu konuşunuz gerek. Fransızlar çekinişti. Ular Massenege yordan beri üçün vatiga ketişti. O yerde Suvorov koşunu turuptu. Hayır, Aleksandr Vasilyevich. Rahmat senge. Ladıykin, sizni Feld Marshal çakır yaptı. Graf Ladıykin, yana kahramanlık korsattın. Men Graf Ladıykin emasman. Bu, Murun ısım ve unvanı. Men nasapsız Grisham. Tamam. Bulması. Hobo. Seni... Sen nasabsız emassan. Sen Rus armiyasının askerisan. Biz taqdiringni boshqacha yo'l bilan hal qilamiz. O? Burga tushdi. Ana. Demak, katrgaga surgun qilishmaydimi? Demak, Parijga boramizmi? Yo'q. Parijda itim adashgani yo'q. Askarlar! Bizning urushimiz tugadi. Yashasin! Hurra! Hurra! Suvorovga generalissimus unvoni berildi. Askarlarimiz uyga qaytishdi. Dmitriy Andreyevich. Bizda gul, sizda bulbul bor ekan. Savdogarlarning qiliqlari ham jonga tegdi. Yana ozroq sabr qil. Kelin sog' salomatmilar? Sog' salomat va kayfiyati a'lo. Bulbulcan. Qareylar kim keldi? Kim bu? Salom hammaga. Axir bu Suvorov-ku. Voy, shaxsan Suvorov kepti-ku. Adashmasam to'y boshlab qo'yibsizlar shekilli. Ha. Qizimiz Sofiyani uzatyapmiz. Grafni juda sevadi. Grafni deng. Grafni sevadimi? Dezertir va qochoq nima? Voy, dezertir dedi. Armiyadan qochibdimi? Osh, Sofiya Dmitrievna. Yoki urush qahramoni, armiya zobiti Grigoriy Alpiskiyni yaxshi ko'rasizmi? Voy! Qareylar, axir bu o'zimizning Grishkasi. Grishka? Гриша! Гриша! Софишка! Гриша, гена! Ой, канакасы не? Гриша! Бу, яхшима! Ахыр, отасыз болеку. Мен унге ата орны даман. Каршы емас мисыз? Унларны унаштырып койгаммас. София, граф Пётр Владикин балан унаштырылген ахыр ики хапта болды. Мен деге малыматтарге кора, Пётр Владикин армияге харбий хызмат үчін чакырылген. Şunda emas mı xonim? Armiyaga borgisi kelmagan qochoq ekan. Baxtli bo'linglar. Xo'p, yashang. Baxtli bo'linglar.
Aleksandr Vasilyevich, tanga boshqa tomoni bilan tushganda nima bo'lardi unda? Bizda Grisha, boshqa tomon yo'q. Faqat o'z qadadon tomonimiz. Vatanimiz bor va biz unga qaytib keldik. Mana, bu senga.